Peshxotdan o'tayotgan paytimda mashina urib ketdi bolamni. Ushbu tasvirlar yodingizda bo'lsa kerak. Qarshi shahar davlat xizmatlari markazi oldidagi piyodalar o'tish yo'lagida yuz bergan mazkur yo'l transport hodisasi oqibatida bir go'dak nobud bo'lgandi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi shahar sudi panjarali oyna ortida hodisa aybdori bosh egib turibdi. Jigarbandidan ayrilgan onaning esa ko'z yoshlari hamon to'xtagani yo'q. Suddan aybdorga qonuniy chora ko'rishni so'ramoqda. Hammasini qonuniy jazo olishini xohlayman. Prezidentimizda chiqargan odilona qonunlar asosida chiqarishni xohlayman. Sud to'plangan hujjatlarni atroflicha o'rganib chiqib, guvohlarning ko'rsatmalari va dalillarga qonuniy baho berib, yakuniy to'xtamga keldi. Unga ko'ra aybdorga nisbatan sud hukmini e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Mehnat kodeksining 214-chi moddasining 2-chi qismi bilan 2 yil 6 oy muddatga barcha turdagi transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum qilib, 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Birgina ehtiyotsizlik ortidan begunoh go'dak vafot etgan bo'lsa, navqiron yoshdagi yigitning ham umr daftariga qora chiziqlar tortildi. E'tiborsiz bo'lganim sababli peshxotdan ona bola kalasiga chiqayotganini ko'rmay qoldim va urib ketib qoldim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Uydagilarga sabr toqat so'rayman. Hammadan kechirim so'rayman. Boshlar pushaymonlikdan egilib, ko'ngillar afsusga to'lgan bo'lsa-da, endilikda bundan naf yo'q tabiiyki. Faqatgina sodir bo'layotgan hodisalardan to'g'ri saboq chiqarish, yo'l harakati qoidalariga bepisand munosabatda bo'lishning oqibatlari xususida bir bor o'ylab ko'rish lozim bo'ladi, xolos.